Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz Samarqand shahrida echkilarimiz, sutli echkilar, bo'g'iz echkimiz mana. Bo'g'iz echki sotiladi mana. Mana shu echkimiz bo'g'iz. Bo'g'iz echki sotiladi. Agar kimga kerak bo'lsa, toza zanin порода. Ekranda telefon raqamlar yozib qoldiramiz. Bo'ladigan narxi 400 dollar. Birinchi qorin mana shu echkimiz sotiladi. Qolgan echkilar sutli echkilar. Sutli echkilarni hozircha sotmaymiz. Sutli echkilarimiz sotilmaydi. Mana shu bo'g'iz echkimiz sotiladi. Bu echkilar tug'gan. Bu uchta echkimiz tug'gan, bitta mana shunisi bo'g'iz. Ularni bolalarini sotdik. Obunachilar kelib olib ketishdi. Mana qo'ldan kelgancha mana shunday toza порода lardan boqyapmiz. Bizning manzil Samarqand shaharda joylashgan. Mana shu bo'g'iz echkimiz sotiladi. Kal echki, birinchi qorin tug'ishi. Kimga kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarida ijtimoiy tarmoq, Telegram, WhatsApp bor.